Roshni video hozirda ko'pchilikdan murojaatlar kelib tushyapti. Bu Chingiz Ahmedov degan Bozorqum akamiz to'g'risidan. Bozorqum aka, siz 2 marta shartnoma qilib bizni sotib oldi deganingiz emas-da. Bu siz hali ko'chadagi hali unsimizni aldab, qoniga bolani sotib, nima deydi, xotinim o'lib qoladi, endi sen bilan yashayman deb nima degan zapishlaringiz. Yozishganlaringiz ham tashab berdi hozir. Xudo xolasa o'rganishdamiz. Shu kompyuter jonga yetib olsam, shu kompyuterda sozlab chiroyli qilib mana xalqimizni nimasiga ko'ngliga yoqadigan darajada qilib chiqarib beramiz. Bu yana bu video murojaat срочный video murojaat. Bu yoqini seriozniga o'tamiz-da. Bizda departament degan janoblar bor. Bahodirjon Bahoraliyevmi? Xullas, adashib ketsam uzr, endi xato kamchilik hammada ham bo'ladi-yu. Endi do'stlar, Bahodirjon Bahoraliyev akajon. Ona mol bozorida ham pattasiga bu qaraydi-da mana Chingizboy aka. O'shani ham qadr qimmatiga tegishmas endi shuni men gapirish ohangim shunaqa-da. Endi mana shu pattani 20 ta mol kirsa, 5 ta mol kirdi deb turib, xalqni aldab, nimani to'lamaydi. Ko'plarni ham bir kontrol qilib qo'ying. Hozir yana yangi svejiy ma'lumotlar kelib qolsa, yana sizga tashab beraman. Iltimos, shu kresloingizni shunday qimillatib qo'yamiz, ozgina ishlab olasiz-da. Yana tegishli idoralar ham ozgina ishlab olasizlar-da endi. Sizlarga tayyor hali qulmiz-da. Pul olmaymiz, davlatdan pul olmaymiz, hech kimdan pul olmaymiz, boshqa qilmaymiz. Shartnomani ham olsang, shu shartnomani ham men sotib oldim deb, bundimizdan buloq qilib tashlaydi. Shuning uchun biz sizlarga tekin qulmiz, tayyor ma'lumot yetkazib beramiz. Turib endi ishlab olinglar, iltimos. Kelsangiz bir pela choy qilib beraman. Bo'ladimi? Departament va boshqa tegishli idoralar. Iltimosdan endi. Endi xotinim kasal deb boshqa xotinlarga uylanib, biz doim bir o'tganda ham majbur qilib alimentingizni to'latgandik. Alimentlaringiz esdan chiqib qolmasin, to'lab turing. Yaxshi bo'ladi-da endi birontasi endi ish qo'sa, birorta dabbat bo'lib qolsangiz, yana alimentingiz qolib ketmasin. Bechara go'daylaringiz, erdi-berdi go'daylaringiz bor. Ana shularni ham bir o'ylang-da, aka. Endi bu yaxshi gap-da, endi maslahat-da endi. Endi bola aziz baribir. Nima anaqasi undan aziz xarakteri deydimi? Endi hali nima deydi, buyuk shoirlardan emasmi, siz singari chingizxonlardan qo'limizdan kelgancha yetkazamiz-da. Keyinlan keyin bozorda срочный nazoratga olaring. Olmasalaring bo'lmaydi. Pattalar ham mana shu hozir уже murojaatlar kelyapti. Xalq to'ygan, charchagan. Mol bozorida patta qimmat. 100 ta patta sotsa 20 ta pattani shunday to'lab qo'yar ekan. Pattalarda ham gap shu ozgina nimadan chiqadi-da endi, nima deydi, tiyin kopeykadan chiqadi. Ana shuning uchun oldin endi hozir endi pattadan boshlab turay, keyin yana svejiy ma'lumotlar kelib qolsa qo'shimcha qilib qo'yaman. Asilzodaning kuyovi turmush o'rtog'i gapirib chiqyapti ekan deb noqonuniy narsa ham qonuniy bo'lib ketmasa ko'rgaydi hali. Gala hashar qilganmiz. Otamiz bir gapni gapirganlar. To'xtalaring shu yerda dedilar, uyda katta karton, oppoq qog'oz olib kelib qo'yganlar hashar vaqtida, ayni vaqtida. G'ish uzatardik. Kattaroq baqotroq akamiz otadi, u tepadan ilib oladi. Biz uzatib turamiz ishni. Oq qog'ozga qo'limizni qoqlaring deganlar. Qoqqanimizda mayda punchalar tushgan. Unutma. Shu sanga yetadi deganlar. Agar g'ishni olganingda berib yuborsanggina yana qo'lingga g'ish keladi. Agar qo'lingda g'ish tursa, g'ish bermaydi keyingi odam. Biz qum zarrachalarini kompaniya yaratganmiz. Qo'limizni orasida qolib ketgan qum zarrachalari bilan. Agar qishni olursangiz, o'zingizga kerak 10 talab olsangiz, nima bo'ladi? Ko'tarolmaysiz, oyog'ingiz tushib zarba bo'ladi, oyog'ingiz yatadi, yotasiz. Ishga yaramaydi. Oldingmi qishni berishing kerak. Zarrachaga ishlasang ham yetadi. Men endi bir-biriga ulashga balki trening unaqa bir gapiradigan odam emasdirman, bilmayman. Rahmat.